Siz xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham tanangiz sizga ozish imkoniyatini beradi, go'zallarim. Faqat bitta shart bilan. Sizni tanangiz shunday ajoyib tizimki, agar siz unga to'g'ri signallar bersangiz, u avtomatik ravishda yog'larni yoqa boshlaydi. Yaxshi xabar, go'zallarim, buni tabiiy yo'l bilan ham qilish mumkin. Yomon xabar, buni ko'pchilik noto'g'ri yo'l bilan sinab ko'radi va hech qanaqa natija ololmaydi. Men sizga to'g'ri signallar berish tizimini o'rgataman. Marafonim davomida siz, go'zallarim, metabolizmni to'g'ri ishga tushirishni o'rganasiz, tana tabiiy ravishda qanday ozishni tushunasiz, tayyor menyu va kerakli bilimlarni olasiz. Vaqtim yetishi uchun, go'zallarim, har biriga alohida e'tibor berishim uchun joylarim soni chegaralangan. Agarda bu joylardan biri sizniki bo'lishini xohlasangiz, hoziroq "Meniki" deb yozib qoldiring. Siz uchun ajratilgan joy imkoniyatini yaratib beraman, go'zallarim.